This is Kashgar, China's westernmost city sitting on the key passage of the ancient Silk Road. The cultural exchanges and diversity brought about by the centuries-old overland trade artery are evidenced by many of the city's fascinating sights. What stood out among them is Arakan Mosque. It bears profound cultural legacies left behind over the past 5.5 centuries. The awe-inspiring architecture is one of the largest mosques in Xinjiang, and tens of thousands of local worshippers come here for religious practices. Today I have this rare opportunity to meet with Chief Cleric, or the Imam of Arakan Mosque, and I'm invited to audit the entire process of a prayer. So let's go. So how long have you been the Imam of Arakan Mosque? Mening ismim Mehmet Cuma. Mening diniy vazifaga tayinlanganimga 11 yil oldu. Aytgan masjidga kelib xizmat qilganimga 6 yil bo'ldi. How important is this mosque to the local people? Aytgan masjidniki e'tiqodchan bilan bo'lgan ahamiyati biz har kuni 5 qatim ko'rishib turamiz, paranglashimiz, mondishimiz, biz nihoyat xushal. E'tiqodchan bo'lmoq shunda xushal, ahamiyati shu. To your knowledge, has this place changed much throughout these years? Aytgan masjidniki ilgirki sharoiti ahvoli nihoyat nachar edi. Masalan, e'tiqodchan chirib namoz o'qishmoq bo'lib qolsa, joy namozmi yo'q. Hatta bornot ustida namoz o'qiydi. Ma bu yamo qattiqlashtirilmagan top holatda e'tiqodchanmi kelib tarat ilish to'g'ri kelsimi, bir turbi yo'q bo'lganligi uchun ko'ldan so'yilib tarat ilish to'g'ri keldi, nihoyat qiyinchilikdi. Hozir sharoitimiz nihoyat yaxshi bo'ldi. Many worshippers come to the mosque 5 times every day. Right before prayers begin, Muhammad has to go through an array of preparation work. It is a tradition passed on through generations. From 7:30 in the morning to 11 o'clock at night, Arakan Mosque is open to everyone. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. The prayer has just concluded, and the worshippers will now return to their worldly life. Okay. So you've been an imam in Kashgar for over a decade now. How would you describe the degree of religious freedom in Xinjiang? Hazır devletimizdeki dini e'tiqod erkinlik siyosati umumyuzlik izchillashtirildi. Ishlar o'z ixtiyorligi bilan keladi. Kimisi o'zining ishi, kasimi o'zining ishi. Men islom diniga e'tiqod qilgani 30 yildan oshdi. 30 yil mobaynida men hukumatningki dinni cheklagan yoki dinga besim ishlatgan ahvolni ko'rib boqmadim. Hattoki bizningki normal diniy faoliyatimiz davlatlar tomonidan qo'g'dilyotdi. Undan boshqa masjidlarimiz mablag' silinib, masjidlarimiz remont qilinyotdi. Masjidningki sharoitlarini yaxshilab beryotdi. Hozir masjidlarimizning sharoiti intayin yaxshi. Mana shu partiya hukumatningki diniy xizmatga bo'lgan ko'yinishning ifodasi. So there have been claims that the Uyghur ethnic group in Xinjiang suffered from ordeals like cultural genocide. Do you think those atrocities really took place? Men aqlim kelgandan tortib hozirgacha davlatimizda 56 millat borligini bilaman. 56 millat hammamiz barobar qonuniy jihatdan, siyosiy jihatdan barobar yashayotimiz. Hech qanday bir millatningki urf-odati yoki tiliziki cheklangan ahvol yo'q. Mana men hozir sizga Uyg'urcha so'zlayapman o'zimning tilida. Men davlat tilini o'rganyapman, taxi bilmayman. Mushumo davlatimizning har bir millatningki tiliga hurmat qilganligining natijasi.
So what's your take on the fact that the religious extremists incite violence in the name of faith? Dinni asabiy kuchlar din to'nig'i o'rnini bilib, begunoh ommaga ziyonkashlik qildi. Ularni yarlandırdı yoki o'ltirdi. Bu insoniyatga, madaniyatga qarshi turganlik. Men buningga qarshi turaman. So what do you expect the future development in this region? Şinjan'daki bunundan keyin taraqqiyoti istiqboli parlaq. Qanday desa, Şinjan'da nurg'unlagan ishsiz kishilar davlatninki yaxshi siyosatning turkisida haqsiz ishga o'rinlashdi. Ularninki turmushga bo'lgan orzusi amalga oshdi. Bunundan keyin Şinjan'ninki taraqqiyotining taqim yaxshi bo'lganligiga ishonaman. Okay. So thank you for taking me through this tour in this mosque, and it's been spectacular. Rahmet.